Assalomu alaykum, yana bir bora aziz obunachilarim, Sofis Kitchen'ga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan somsa tayyorlaymiz. Ko'rib turganingizdek, kumur va to'kilib turadigan somsa bo'ladi. Buning uchun bizga kerakli masalliqlar. Tayyorlashni boshlaymiz. Dog'orachamizga 5 pelida un solamiz. Bu 5 pel unimiz 725 gramga to'g'ri kelar ekan. Unni ustiga bir osh qoshiqda tuz solamiz. Tuz ham solib bo'ling. Endi yaxshilab aralashtirib o'ramiz. Uni bilan tuz aralashib ketgunigacha. Un bilan tuzni yaxshilab aralashtirib o'rdik. Endi bizga 400 mg'da suv kerak bo'ladi. Shu unni ustiga solamiz. 400 mg qolgan suvi. Endi yog' solamiz. 60 gram yog' betdi. Yog' solganimizdan sababi xamirimizni ochayotganimizda xamirimiz oson ochilishi uchun. Endi shu masalliqlarimizdan solib bo'lganimizdan so'ng xamir qilishni boshlaymiz. Xamirni juda ham qattiq xamir qilmaymiz va yumshoq qilmaymiz. O'rta qattiqlikda bo'lish kerak xamirimiz. Mana videoda ko'rib turganingizdek, juda ham yumshoq xamir emas. Xamirimizga ozgina ishlov beramiz. Xamir ham tayyor bo'lib qoldi. Mana ko'rib turganingizdek, xamirimiz shunaqa holatga kelish kerak. Hozir yumshoq qattiqligini yana bir bora ko'rsatib o'taman. O'rta qattiqlikda bo'lish kerak xamirimiz. Shu xamirni endi ustiga salofan kiyg'izib yoki da strech yopib, olib qo'yib turamiz to 20 daqiqaga. 20 daqiqa tindirganimizdan so'ng yana strechidan olib turib, bu xamirimizni yaxshilab mushlab olishimiz kerak bo'ladi. Xamirimizga ikinci marotaba ishlov berganimizdan so'ng bu xamirlarimizni bo'laklarga bo'lib olamiz. Bu xamirimizni 4 bo'laklarga bo'lib olamiz. Agarda xohlasangiz, 2 taga yoki da 3 taga qilib bo'laklarga bo'lib olsangiz ham bo'ladi. Endi men 4 taga bo'lgan sababi ochib yoyganimda o'zimga oson va qulay bo'lish uchun kichkina dumaloqcha xamirlar qilib oldim. 10 daqiqaga tindirib qo'yamiz. Ungacha yog'larimizni tayyorlab olamiz. Bitta manda margarin 100 gram va 100 gram sariyog'. Iloji boricha hamma yog'larimizni massasini og'irligini bir xilda qilib olamiz. Va 100 gramda o'simlik yog'ini solib ishlatganman. 100 gram margarin, 100 gram sariyog' va 100 gramda o'simlik yog'i. Endi buni eritishga gazga qo'yamiz. To yaxshilab eritib olamiz. Ungacha xamirimiz ham ancha tinib qoldi. Mana 10 daqiqadan so'ng ancha yumshagan ham unlab bemalol ochsak bo'ladi. Xamirimizga un sep turib, dumaloq qilib ochib olamiz. Va dumaloq shaklga to'g'rilab turib, dumaloq xamir qilib olamiz. Mana bitta xamirni ochib oldim. Endi bunga un sep turib olib qo'yib turamiz. Ikkinchisini ham ochib olishimiz kerak bo'ladi. Shunda birinchi va ikkinchi xamirimizni ustma-ust qo'yishimiz kerak bo'ladi. Hozir videoda ko'rib o'tishingiz ham mumkin. Videoda hammasini ko'rsataman. Bu ikkinchi xamirimiz. Bunga ham un sep turib, dumaloq qilib ochib olamiz xuddi birinchisidagi. Mana ikkita xamirni ochib oldim. Endi eritib olgan yog'imizni ustiga solib quyib chiqamiz. Shunda 4 ta zuvala xamirimizga 75 gramdan yog'imiz ketar ekan, agarda bo'lib olsak. Agarda alohida 4 idishga qilib olib qo'ysangiz, aytib o'tganimdek 75 gramdan har bitta qavatiga to'g'ri keladi. Endi yog'imizni surtib olamiz, hamma joyiga bir xilda tekizib. Yog'ni ham xamirni ustiga surtib bo'ldik. Endi qotgungacha bir pas turg'izib qo'yib turamiz. Mana yog'larimiz qotdi, qo'limizga yopishmay chiqyapti. Birinchi ochgan xamirimizni shu yog' qotgan xamirni ustiga qo'yib olamiz. Mana tekislab iloji boricha havosini chiqarishga harakat qilamiz chiqqanicha. Endi ustidan qolgan eritilgan yog'imizni solamiz. Aytib o'tganimdek 75 gram yog' ketadi. Ko'z mo'ljal yoki da alohida idishlarga solib olsak ham bo'ladi. Shu yog'imizni mana hamma joyiga surkazib oldim. Mana qotdi. Qotgandan so'ng endi o'rab olamiz. Mana sekin astalik bilan o'rab olamiz. Yog'ni iloji boricha qotgungacha o'ramiz. Yoki da o'rayotganimizda yog'lari hamma joyga oqib ketishi mumkin. Shu sababli yog'ni qotishini kutamiz va videoda ko'rib turganingizdek, shunaqa qilib o'rab olib, tarelkaga solamiz.
va ustini stretch yoki da salfamdan yopib, yaxlatgichga 1 soatga qo'yib qo'yamiz. To'ngicha ham qolgan xamirimizni aniqlab olamiz. Mana bunisi esa 3-chi xamirimizni oldindan dumaloq qilib ochib oldim va alohida chetga olib qo'yib turdim uni sepib. Va bunisi esa 4-chi xamirimizni shu 4-chi ochilgan xamirga mana yog' solaman ustiga va hamma atrofiga surtib olamiz. Sariyog'i, yog'i qotgandan so'ng va ochib olgan xamirimizni qo'yamiz. Ortiqcha havolarni iloji boricha chiqazib yuborib, shu qo'yib olgan oxirgi xamirimizni ham yog'lab olishimiz kerak. Shu ko'rinishda davom ettiramiz. Yog'ni surtib olib, qotgandan so'ng o'rab olamiz. Oxirgi xamirlarimiz ham tayyor bo'ldi va mana o'rab oldim. Va oxirsida shunaqa qilib o'rab, buni ham tarelkalarimizga solib, ustini salfan paket bilan yopib qo'yamiz. Va 1 soatga yaxlatgichga qo'yib qo'yamiz. To'ngichan qiymalarimizni endi tayyorlab olamiz. Bizga 300 gramda qo'y go'shti yoki mon go'shti kerak bo'ladi. Va 3 dona piyoz oldindan to'g'rab olganman. Juda ham mayda qilib to'g'rab olmaymiz va yirigan bo'lib ketmaydi. O'rta holda bo'lish kerak. 100 mg o'simlik yog'i. 1 osh qoshiqda tuz. 1 osh qoshiqda zira. Va og'irsida esa 1 choy qoshiqda kashnich urug'i, ko'proq kamroq yana o'zingizning xohishlarga qarab solsangiz ham bo'ladi. Yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Endi tuzlari hamma joyiga bir xilda aralashish uchun go'shtga va piyozga mana aralashtirib ham oldik. Endi chetga olib qo'yib turamiz. Xamirimiz ham mana tayyor bo'ldi. 1 soatdan so'ng yaxlatgichdan oldim, ancha qotgan. Shu somsamizdan xamiri qancha yaxlatgichda tursa, shuncha yaxshi bo'ladi. Va somsamiz ham pishirganimizda xavatlari ham juda ham chiroyli bo'lib va to'kilib turadigan somsa bo'lib pishib chiqadi. Bu xamirlar menda bor yo'q 1 soatgina turdi. Iloji bo'lsa, sal ko'proq qoldirsangiz, xamirlaringiz ham ancha qattiqroq bo'ladi. Va kesib olayotganimizda bemalol kesib olamiz. Mana xamirlarni ko'rib turganingizdek, bir xilda bo'lakchalarga bo'lib oldim. Mana ustini bosib chiqyapman. Jo'vamiz orqali ochganimizda unsoroq ochilishi uchun 2-3tasini iloji boricha dumaloq qilib ochib olamiz xamirlarimizni va qolgan xamirlarni bo'lsa muzlatgichda saqlab turamiz. Kun issiqligi tufayli sariyolarimiz erib ketib qolishi mumkin. Bu somsani ichidagi shunga muzlatgichdan olib, ochib va qiymalarni solib to'g'rab olamiz. Birinchi somsamizni to'kishni boshlaymiz. Xolisli choyniga qo'yib turib yoki sag'al kichiroq piyola bo'lsa, piyolani ustiga qo'yib turib to'ksak ham bo'ladi. Men bu yerda 3 burchak simon qilib tugib olganman somsalarni. Sizlar uchun qanaqa shaklda somsani tugish oson bo'lsa, shunaqa shaklda tugib olasizlar. Xohlasangiz dumaloq. Endi menda 3 burchak xos tugib ko'rsatganman. Oldingi videomni ko'rib o'tishingiz mumkin. Dumaloq qilib ham tukkan somsalarim bor. Bunga ham videosini pastda linkini qoldiraman. Ko'rib o'tishingiz mumkin. Yaqinda yana bitta video olaman va tez orada kirishga harakat qilaman. Somsalarni har xil uslubda tugish yo'llarini ko'rsatib o'taman. YouTube kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'linglar va har xil videolarimizdan xabardor bo'lib turasizlar. Somsalar ham tayyor, tugib oldik va listimizga qo'yib, qizib turgan duxovkada 200 Celsius, ya'ni 400 Fahrenheitda 40 daqiqa pishirib olamiz. Somsalar ham pishib chiqdi. Mana juda ham chiroyli bo'lib pishib chiqqan. Xamirlari to'kilib turibdi, ko'rib turganingizdek. Hozir ichlarini ham ko'rsataman, ustilarini ham ushlab turib. Bolalarim maza qilib yeb olishdi. U juda ham yoqqan, chunki xamir shunaqangi yumshoq va to'kilib turgani sababli. Videoga o'tganda bolalarim ham uyda edi va ularning ovozi ham eshitilmayapti mana somsamiz. Albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar, sizlarda ham xuddi shunaqa bo'lib chiqadi somsalaringiz. Yoqimli ishtaha. Agarda videomiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmanglar va like bosishni. Savollaringiz bo'lsa, izoh joyiga yozib qoldirsangiz, tez orada javob berishga harakat qilamiz. Rahmat, sog' bo'linglar.